خب جواهر ابرار مختار علی هم روسپرست ekan aytishicha Zelenskiy Uyg'urlarga qarshi bo'lib Xitoyni yonini olgan ekan. Shu vaqtda nima deysiz? Endi qiziqda bizda. Nimaga O'zbekiston haqida gapirmaydi bular? Zelenskiy bilan O'zbekiston bir xil ovoz bergan-ku Birlashgan Millatlar Tashkilotida. Xitoyga qarshi ovoz bergan yo'q O'zbekiston. Mard odam chiqib o'zini rahbarini tanqid qilishi kerak. O'zbekiston, ya'ni O'zbekiston bilan Zelenskiy bilan Uyg'urlar boshqa-boshqa din, mana qarang. Lekin O'zbekiston bilan Uyg'urlar bitta din, bitta til, bitta madaniyat, bitta mamlakatda odamlari, Turkiston odamlari. Nima uchun O'zbekiston musulmonlari oyoqqa turmadilar Uyg'ur himoyasiga? Nega? Nega O'zbekiston dinchilari chiqib turib bir marta bo'lsa, bir marta bo'lsa o'sha jizzaxlik Valijonni nega himoya qilmadilar? Shu Valijon chiqib turib Xitoyga qarshi gapirganda nega hammasi hali qo'rg'oshin qulog'iga solingandek yoki mum yutgandek jim bo'lib qoldi? Nega gapirmaydilar? Bugun endi Zelenskiy Uyg'urlarga qarshi emishda falon yo'q. O'zimiznikilar qarshi-ku, BMTda hamma vaqt o'zimiznikilar Qrimdagi turklar bizi qardoshimiz, akamiz, ukamiz, jonimiz, jigarimiz. Shularda masalasi ko'rilganda ham g'ing demadi-ku bular. Shuning uchun men ularni dinchi deyman. Dindor odam yuragi yonadi. Albatta fikrini aytadi. Mana shu o'z fikrini ochiq-ochiq aytib yurganlar haqiqiy dindorlar. Ana ular haqiqiy Xudoni sevgan bandalari. Lekin din niqobini kiyib sizni aldab yurganlar, ularni qo'yavering endi. O'sha ulamoni, dindorni, dinchini ajratishda o'sha bitta qizil chirig'i bor, chizig'i bor. U ham bo'lsa adolat. U adolat tomondami? Adolat tomonda emasmi? Mana shunga qarab bilasiz. U adolat tomonda emasmi? Demakki, uning dindorligi soxta. Mayli, soxtaligi o'ziga. Lekin unga ishonish sizda haligi majburiyati yo'q. Hech ishonishni keragi yo'q unga. U sizni faqat aldaydi, manfaat qiladi. Uni qayerdadir tujjorligi bor. Qayerdadir qanaqadir biznesi bor. Sizni hammangizni aldab o'sha yoqqa olib borish kerak. Fathulla Gulen qanday edi? Faqat biznes, biznes, biznes hamma yoqda, bu yoqda sizni aldab o'sha yoqqa chiqardi. Oqibati nima bo'ldi? Hamma yoq terror bo'lib ketdi. Bular ham shunday. Shuning uchun bu diniy masalalarda qarang, qaysi ulamo hech kimdan qo'rqmasdan adolat tomonida turibdi, ana shunga ishoning. Chunki dinimizda buyurilgan, hatto shoh ham adolatga qarshi bo'lsa, uni yuziga ochiq aytish kerak, sen xato qilyapsan. Mana shuni aytsa bo'ldi. U odam juda kuchli odam bo'ladi. Lekin uni ochiqdan ochiq Karimovni qancha bugun ba'zilar sig'inib yurgan mullalar qanchasi Karimovni ulug'lab yurgan. Hatto Amerikaga kelib ulug'lab ketishgan. Bizda turibdi gaplari. Shuning uchun ham bu masalalarda endi chiqib turib hammani so'kib mashhur bo'lgan odamlardan sal uzoq bo'lish kerak.